Assalomu alaykum, biznes обзор kuzatuvchilari. Bugungi mavzumiz sizlarga eng original, narxi juda ham arzon. E'tibor qilib turasizlar, 1 million 800 ming so'mdan boshlanadigan дробилка lar hamda listi qalin bo'lsin, mustahkam bo'lsin, uzoq muddatda ishlatayin hamda arendaga bersam ham pachoq bo'lib ketmasin, xonaveyroni chiqib ketmasin degan akalarimiz uchun mana sizlarga turli tuman опалубка lar. Bundan tashqari опалубка larni Lego variantini so'ragan akalarimiz uchun Lego variant, Sisma опалубка so'raganlarga Sisma, Chempion so'raganlarga chempionlaridan lazer xizmatlari bog'da turibdi. Biz bo'lmasam bismillohni aytib boshladik. Kadrga yaqinroq o'tirib olib, videodan like tugmasini bosib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz, salomatmisiz, charchamayapsiz? Joylar qulluq bo'lsin endi aka. Rahmat aka, tuzimiz. Bu ikkinchi joyimiz aka. Kecha narigi joyingizda обзор qilgandik, lekin u joyga nisbatan bu joyda ham mahsulotingiz ko'p ekan, ya'ni kengaytirib yuboribsiz. Shunaqa aka. Aka, bo'lmasam biz Опалубка lardan опалубка dan- boshlaylikmi aka? Опалубка larimiz 40 lik, 40 lik aka. Buni xohlasangiz 50 ligi bor. Bu 6 million 800 ming 40 ligi chiqadi, 7,5 million so'm 50 ligi chiqadi. Bu lisiga e'tibor berishadi, 3 lik aka qalinligi. Mana 208 dan emas bu, 3 lik, toza 3 bu aka. Akalar, ahamiyat berasizlar. Ushbu nimalarni, опалубка larni qayerdadir arzon ko'rgan bo'lishlaring mumkin, lekin ha, hozirgi kunda hamma narxiga ishqiboz. Yo'q, narxi emas, sifati ham gapiradi. Mana sizlarga qalinidan 7,5 million deyapsizmi? Ha, 7,5 million so'm 50 lik bu aka. 40 ligi bor, 6 million 800 ming. Hamma narsasi bor. Съёмник, o'qitish, 18 metr bo'ladi, ikkita burchagi bilan 19 metr, съёмник, o'qitish, hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. Borib ishlatishsa bo'ldi aka. Keyin ayta sesmalarimiz bor. Bunga ham e'tibor berishadi aka. Bu 3 million 300 minglik sesma emas bu. 208 плюсовой 3 lik bu ham. Nimasini ham ko'rsatib yuborasiz. Почти Bu 3 million 800 ming so'm chiqadi aka. 3 million 800 ming so'm. Komplektida 18 metr, ikkita burchagi Ikkita bilan, burchagi o'q bilan. Съёмник, ключ, hamma yo'g'i bor ekan. Bu ham uchlik, qalindan. Mashalloh. Zo'ridan. Ana endi 63ligimiz bor-u, xalq sevadigan. 63ligimiz hozir tugab qoldi. Nechi pul sotyapsizlar o'zi? 63ligimiz aka 8 million 800 ming so'm chiqadi. 8 million 800, chunki 63lik hozir tugab qolgan sababi eng ходовой aka. Shunaqa aka. Xalq sevib olyapti. 3 million 800 dan bular Lego variantdagilarimizchi aka? Lego varianti 60ligi bor aka, 9 million 800 ming chiqadi. Bu ham uchlik aka, lisini ko'rsataverasiz. Mashalloh, akalar, tanlovda adashmaysizlar. Eng zo'r joydan bo'lyapti. Uchligidan ekan. Mana mahsulot olsam shunaqa bo'lsa deganlar qani? Mana 50lik aka, 50likni ham ko'rsatib yuboring. Mola 50lik aka, 7 million 800 ming so'm chiqadi, 208 плюсовой bu ham. Ha, 208 dan yuqori, 208 dan minus Shunaqa. chiqmaydi. Shunaqa aka, 50lik hozirgi haligi videodagi kecha ham o'zimiznikini oldingiz, ag'dagi ishxonamnikini u 208 минусовой, bu 208 плюсовой. Narxi 400 ming, 500 ming разница si o'ynaydi-da list zavod narxida. O'sha hisobiga qimmatroq chiqadi bu aka. To'ppa to'g'ri. Дробилка larimiz qanaqa bo'lyapti? Дробилка larimiz aka har xil. 1 million 1 million 800 mingdan ketaveradi aka. 1 million 800 ming so'm alyumin motorlisi ekan, ya'ni ichlarida pichoqlari originalidan, yaxshisidan, ya'ni cho'ntak bopidan. Hamda 2 million 400 mingmidi aka? 2 million 400 ming so'mgacha bo'lgan variantdagilari bor. Ya'ni mis motorligi, mis alyumin. Xohlasangiz. Ha, 2 kilovatlisi 1 million 800 mi? 2 kilovatlisi 1 million 800. 4 kilovat 2 million 400 ming, 2 million 200 ming so'mdan cheklanmagan miqdorda bor ekan. Bundan tashqari kolonna опалубка larimiz bor. Lego nima degani degan akalarimiz uchun mana sizlarga terib ko'rsatib qo'yishgan. Buni kolonna sifatida foydalansangiz bo'ladi. Ikkitasini bitta qilib basseyn quysangiz bo'ladi hamda jozibali katta-katta obyektlarga bu mustahkamidan chiqadi aka. Shunaqa aka. Legolarimizni narxini tanishtirib o'tdik, kolonnalarimiz aka. Mana kolonnalarimizni ko'rsatib. Bu kolonnalarimiz ham qalin aka. Metri 1 million 100 ming so'm chiqadi. 1 million Bu 100 2 ming so'm. metrligi. Bu 2 metr ha? Ya bu Shunaqa. 1,5 metr bu aka bu. Chunki meni bo'yim 1.70 ta. Bu 1 1,5 bu. Ya'ni metri 1 million 100 ming so'mdan. Akalar, yanada ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastidagi raqamlarga aloqa chiqaverasizlar. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga доставка si bor. Aytib o'tilgan narxlar joyimizdagi narxlar akalar. Mana xohlasangiz chempion, mana xohlasangiz boshqachasidan.